Doston, ana sevgilim kelyapti. Jonim, man keldim. O'shami sani sevgan qizing? Ha? To'g'risini ayt, boymi u? Yo'q, o'zimizga o'xshagan. Dadasi taksist, onasi farrosh. Boy emas, e. Men bu yerdaman. O'zimni nozigim, yuragim. Berishchasmi? Ha? Ah, o'zim ular. Manga qara, u Pepsidan ichgani yo'qmi? Yo'q. O'qitilgan u Pepsi ichmagin, u farosati ham yo'q qizni qayerni yaxshi ko'rding? Jinnimisan? Men uni sevaman. Mani ko'zim bilan qara. Farosat O'zimni nozigim. Yana xuddigisan. Aniq o'qitilgan bu, gapirmasam bo'lmaydi чё-то. Aka, qara. Buni nimasini yaxshi ko'rib qolding? Xunukligini qara bu. Nima ahvol bu? Bunda bor narsa manaman degan chiroyli qizlaringda yo'q. O'sha nimasi bor? Buni green kartasi bor, kecha javobi chiqdi. Ja chiroyli bu qizing, ey. Какая женщина, какая женщина.